Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Sizdan shuni iltimos qilamizki, videoni ko'rishdan oldin like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kech bo'lgach uydan ishga qaytdim. Kelyapsizmi, dadasi? Negadir g'amgin ayolim. Ha, tinchlikmi? Kayfiyating yo'qroq? Yo'q, o'zim shunchaki, dedi-yu, yuzlaridan nimanidir yashirayotganday ko'rindi ko'zimga. Qizlarim bilan ko'rishib, ovqatlanish uchun dasturxon atrofiga yig'ildik. Xotinim ikki qoshiq ham ovqatlanmadi-da, katta qizimga dasturxonni yig'ishtirib olgin deya yotoqxonaga kirib ketdi. Ovqatlanib bo'lgach, ortidan men ham uning yoniga keldim. Yostiqni quchoqlagancha yig'lab o'ltirar edi. Meni ko'rib darhol ko'llarini bilan yoshlarini artib menga yuzlandi. Tinchlikmi? Nega yig'layapsan? Savol nazari bilan qarayman. Yo'q, o'zim shunchaki boshim og'riyapti. Senga bir nima bo'lgan? Boshing og'risa yig'lamasding hech qachon. Rostini ayt, nima bo'ldi axir? Bugun doktorga borgan edim. Xo'sh, apparatda yana qiz deyishdi. Nima? Qiz? Eh, attang, yana qizmi? Xotinimning bu xabaridan kayfiyatim tushib ketdi rosti. Boshqa hech nima deya olmadim. Yoniga o'tirdim-da xayolga cho'mdim. Nahotki yana qiz bo'lsa. Shuncha davolanib qilgan toat ibodatim qayoqqa ketdi? Nahot Alloh menga o'g'il ato etmasa. Davomchim, zurviyodim, merosxo'rim bo'lmaydimi endi? To'rtta qizim bor axir. Endi 5-inchisi ham qiz bo'ladimi? Yo'q, yo'q. U tug'ilmasligi kerak. Buni oldini olishim shart. Onasi meni to'g'ri tushun. Lekin homilangni oldirmasang bo'lmaydi. Nima? Dadasi axir bu gunohku. Alloh o'zi kechirsin. Hamma gunohni o'z bo'ynimga olaman. Buni hech ham iloji yo'q. Tushun. Rivojlanib katta bo'lib ketmasdan ertaroq oldir. Bir amallab uni ko'ndirdim. Anchagacha to'g'ri ish qilyapmanmi yoki yo'q deya ko'zimda uyqu kelmay shipga qarab yotdim. Tongga yaqin ko'zim ilinibdi. Qabristonda ekanman. Hamma yoq qop-qorong'u, sokinlik hukmron. Uzoqdan tushib turgan ozgina oy shu'lasigina qabristondagi marhumlar sag'anasini xiyol yoritib turibdi. Lekin boshqa qabristonlardan farqli o'raloq hech qanday qabr toshi o'rnatilmagan. Daraxt ham, gul ham ko'klamagan. Xuddi cho'ldagidek. Faqatgina har joyda bir xil kichik-kichik sag'analar bor xolos. Qo'rqib ketdim. Orqamga qarab chiqib ketmoqchi bo'lib turganimda ortimdan chaqaloq yig'isi eshitildi. Qo'rqapsa ovoz chiqayotgan tomonga asta yurdim. Yaqinlashganim sari qo'rquvdan vujudim qaltiroq bosar edi. Dir-dir qaltiraydi. Bir amallab qabr yoniga keldim. Qabr jun chetidagi kichik bir tuynukka ko'zim tushdi. Yig'i ovozi ham aynan shu tuynukdan kelayotgan edi. Ichkariga qaradim. Yaqindagina tug'ilgan chaqaloq chinqirib yig'lamoqda. Shoshilgancha qabr ustidagi tuproqni qo'llarim bilan kovlab, uni olib chiqmoqchi bo'ldim. Tuproqqa tegishim bilan to'xtang degan ovoz eshitildi. Qo'rqib ketganimdan yerga o'ltirib qoldim. Oyoq qo'llarimda quvvat qolmagan edi. O'rnimdan turishga esa mador yo'q. Ovoz qayoqdan kelayotganini aniqlash uchun u yoq bu yoqda alanglanib qarab ham qo'yaman. Hech kim yo'q. Kimsan? Meni qo'rqitma dedim nihoyat. Men o'sha siz dunyoga kelishimni istamagan farzandingiz. Yo Al-Hasan. Lekin nega? Nima uchun? Opalarim qatori men ham dadajon, oyijon deb. Ularday bu olamda yashashga haqqim yo'qmidi? To'yinikdan qaraganingizda ko'rmadingizmi? Bu dunyoda mahrum qilgan qotil mana shu kishi deganiday. Jajji qo'llarim bilan sizni ko'rsatib turganimni. Siz meni tug'ilishimni qanchalik xohlamaganingiz kabi. Men ham bu dunyoga kelishni shunchalik xohlagan edim.
Nima sababdan mendan voz kechdingiz? Qiz bola ekanligim uchunmi? Qiz bola farzandligim uchunmi? Jimsiz. Ha, jim. Qancha-qancha oilalar esa tirnoqqa zor. Siz nazaringizga olmay nobud qilayotgan jajji yurakni. Farzandga muhtoj insonlar uchun qanchalar bebaho qiymatga ekanligini bilmasmidingiz? Onamga homlangni oldirib tashla deb bemalol aytdingiz, ha? Bu ishdan hech ham afsuslanmadingiz ham. O'zingizcha kelishi mumkin bo'lgan xavfdan osongina qutuldingiz-da endi. Yo'q, adashasiz. Hali siz o'ylagan xavfdan-da kattaroq xavf kutayotganini bilmaysiz. Bilolmaysiz ham. Bugun bo'lmasa ertaga butun dunyoni yaratuvchisi ulug' zotning huzurida savolga tutishsa nima deb javob berasiz? U yerda ham yelkangizni qisib jim turaverasizmi? Yoki ul zotga menga qiz farzand ato etganing uchun shunday qildim-da deysizmi? Tasavvur qiling. Kechagina jajjigina odamcha shaklda onam qornida Allohga shukronalar aytib, dunyoni ko'rishga mushtoq bo'lib turgan yurakchamni ertaga vahshiylarcha mayda-mayda bo'lakchalarga bo'lib sug'urib oladilar. Bu gaplardan seskanib ketdim. Tanamdagi qo'rquv o'rnini nafrat egalladi. O'zimga bo'lgan nafrat. Bor kuchimni to'plab o'rnimdan turdim. To'xta bolam, meni kechir. Munofiq otangni kechir deya yolvora ketdim. Dadasi turing, meni qo'rqitmang. Nima bo'ldi sizga? Xotinimning ovozidan uyg'onib ko'rgan kechirganlarim tushun ekan. Lekin qilmoqchi bo'lgan xatoyimni to'g'irlash uchun menga berilgan nishonada edi o'tish. Onasi, men xato qilibman. Farzandimiz tug'iladi. Mayli hatto qiz bola qolsin. Allohning berganiga shukr. Sal bo'lmasa katta xato qilib qo'ygan bo'lar edim. Xotinimga bo'lgan voqeani so'zlab berdi. Bechorani ko'zlaridan tinmay yosh oqar edi. O'sha kuni xotinim bilan Allohga chin yurakdan tavba tazarruf qildik. Vaqt soati yetib, ko'zi yoriydigan vaqt ham yetib keldi. Tug'ruqxona eshigi oldidan ming hayajon bilan farzandimni tug'ilishini kutib turibman. To'g'risi avvalgi qizlarimda bunchalik hayajon bilan kutmagan edim. Balki bunisi bilan garchi tushimda bo'lsa ham suhbatlashganim sababdir. Eshik ochilib, hamshira xursand kayfiyatda yo'lga chiqdim. Dadasi, sevinchini kattasini bersangiz endi. Chaqaloq tug'ildi. Onasi ham, chaqaloq ham sog' omonlar. Hamshiraning gapini eshitib, ehtiyotdan ham yonimga solib olgan pullarni olar ekanman, uning oxirgi so'zlaridan karax ahvolga tusha yozdim. O'g'illik bo'ldingiz. Nima? O'g'il, rostanmi? Allohimga shukr. Mehribon va rahimdil Allohimga shukr. Baqirgancha yonimdagi men kabi farzandi tug'ilishini kutib turgan aka-ukalarni, ularni tanimasam-da quchoqlab bir aylantirib yerga qo'ya ketdim. Ko'rsam bo'ladimmi? So'radim hamshiradan. Qo'llariga bir dasta suyunchini qaza yotib. Ha, bo'ladi. Hozir palataga olib chiqishdi. Bir marta ko'rishga ruxsat, faqat tinchlik saqlang. Xo'p bo'ladi degancha, xuddi yosh bolalarday aytilgan palataga yugurdim. Hayajondan sal yo'qsa, xotinimdan hol-ahvol so'rash ham esimdan chiqib ketibdi. To'g'ri chaqaloq yotgan karavatchaga qaradim. Yotishini qarang, juda shirin. Xuddi o'zima. Dadajon, men o'sha siz tushingizda ko'rgan farzandingizman deganday qo'llarini men tomonga jilmaygancha cho'zib turar edi. Alhamdulillah deya asta pichirladim. Ko'zimdan esa tinimsiz quvonch yoshlari oqar edi. Hurmatli tomoshabin, videoroligimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. O'zim esa juda ham o'zim ta'sirlanib bu hikoyani o'qidim. Chunki sog'lig'im bezovda qilyapti. 2007-yil erkak o'tishga ovlasiga borib
orqamga ko'krak qafas umurtqa bilan belimni sindirib kelganman. O'shandan beri mana shu videoda yarim holatda chiqaman. Siz birodarlar noto'g'ri tushunmaysizlar degan umidda, kamchilik joylari bo'lsa uzr so'rab qolaman. Pardon, like va podpisa qo'ng'iroqchasini bosib kanalimizga obuna bo'lasizlar degan umidda. Sog' bo'linglar, salomat.